kartoshka nafas yo'llaridagi kasalliklarni davolaydi. Darhaqiqat, kartoshka allergiya tufayli paydo bo'lgan dog'larni, kuyishdan qolgan jarohatni, bitishni qiyinlashgan yaralarni va yorilgan tomirlarni davolashda eng yaxshi darmondir. Buning uchun uni parrak-parrak qilib kesib, yara ustiga bosishingiz yoki qirg'ichdan o'tkazib, bo'tqa holatida jarohatga qo'yishingiz lozim. Kartoshkadan kosmetologiyada. Kartoshkani qirg'ichdan o'tkazib, undan yuzingizga niqob tortsangiz, yuzingiz terisi tozalanadi va charchoq izlari yo'qoladi. Qaynatib pishirilgan kartoshkani ezib, ozroq tuxum sarig'i va issiqna sut bilan yaxshilab aralashtiring, toki undan juda quyuq holatdagi sutma hosil bo'lsin. Ana shundan keyingina uni issiq holatda yuzingizga surting va niqob ustidagi issiqni sharf bilan yopib qo'ying. Iloji bo'lsa, shers mato bo'lsin. Yana ham yaxshiroq. Niqobni ana shunday holatda 20 daqiqa ushlagach, uni olib tashlab, avval issiq suv, keyin esa sovuq suv bilan chayib tashlang. Kartoshka niqob yuziga nafaqat uni tozalash uchun, balki terini to'yintirish va ajinlardan xalos etish uchun qo'llaniladi. Quruq yuzni yumshatadi, silliq va tarang yuvilishga yordam beradi. Ayniqsa 40 yoshda yuzni parvarishlashda yangi kartoshka pochog'i bilan qaynatib, pyure holatda ozroq smetana yoki qaymoq aralashtirib surting va 20 daqiqadan so'ng chayib tashlang. U yuzingizni anchagina yoshartiradi.